Bir benamoz boy katta pulini bir joyga qo'yib esdan chiqib qolibdi. Qaqa top qo'yganini bilmasdan. Kohinga boribdi, top bera olmabdi. Xullas ekstrasensga boribdi, top bera olmabdi. Variant qolmabdi. Lyuboy variantni qiladi, chunki nima yo'qolyapti? Qorakaga bor debdi. Qoraka maslahat beradi debdi. Desa, qorakaga ketdi. Qoraka qarab turib, hech kim top bera olmayapti desa, bo'pti, Alloh diliga solib 100 rakat namoz o'qiysiz. 100 rakat namoz o'qigandan keyin duo qilasiz, Alloh bir qalbingizga soladi debdi. Xullas ertasi kuni hali boy topdi pulini. Sovg'ani ko'tarib, bir qandaydir qismini ko'tarib ketdi. Domla rahmat, mana sizning maslahatingiz bilan pulimni topdi, mana uni oling mendan hadiya debdi. Qarab, ha yaxshi, necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esingizga keldi desa, quloq qoqishi bilan esimga keldi degan ekan. Qoraka aytgan ekan, ha, o'zimga aytuvdim, shayton senga bir rakat ham namoz o'qitmaydi deb.